Sochlaringdek tun cho'kar. O, yarim kechasi taqir tuqir qilib nima qilyapsan? Ana, baqirmang. Hozir hayotim uyg'onib ketadi. O, buni xo'ragidan butun mahalla uyg'onadi, lekin o'zi uyg'onmaydi. Bugun keliningizni tug'ilgan kuni. Unga syurpriz qilmoqchiman. Voy! Tez, tez, tez. Hayotim, belimda simim bor, bilasiz, tez yurolmayman. Xo'p. Ko'zini boylashga nima bor ekan, o'zi shundoq ham ko'zi -4 bo'lib yotibdi. Ko'zingizni ochamiz. Taran! Hayot, bu qanaqa qari? Ala, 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 ala. Uch dugonam bor mani. Nima qilib turibsiz? Ichkariga kirmaysizmi? Ichkarida shoira ham bor ekan. Kim u? O'qituvchim, keliningni dugonasi ekan. Ey, ey. Yosh! Yoshiga tegib yosharib ketdi. Hikmati? Assalomu alaykum, ustoz. Kelinlar muborak bo'lsin. Rahmat, xush kelibsizlar. Qariyalar sanatoriyasiga. Ha, Abrorjon, uyingga bir to'da kampirlar kirib ketdi, tinchlikmi? Ha, siz bor вечеринка bo'lyapti, kiring. Iloyo qo'shganing bilan qoshi qari, o'rtoqjon. O'zi qari bo'lgandi-yu qo'shilguncha. Rahmat, o'rtoq, gapiraver, oyog'im og'rib ketdi, o'tirib oling.